Demak, bugünkü bepul dersimiz ko'pchilikda uchraydigan holat va uchrashi mumkin vaziyatlar haqida suhbatlashamiz. Ya'ni bu ichkilik. Bugünkü dersimizni boshlashdan oldin men yana bir bor minnatdorchilik bildirmoqchiman. Har bir darsligimizni kerakli odamlarga yuborib, bizni savobimizga sherik bo'layotganligingiz uchun va shu bilan birgalikda fikrlaringizni yozib qoldirganligingiz uchun men minnatdor bo'laman va bularni aynan sizni bildirayotgan fikrlaringizni o'qib olgan xulosalaringizni o'qib turib men o'zim shaxsan xursand bo'laman. Ya'ni to'g'ri yo'lda ekanligimdan yana bir bor ishonchim komil bo'ladi. Nima demoqchiman? Eng yaxshi tilaklarim ham aynan siz uchun. Demak, bugungi darsimizni boshlaymiz. Xo'p, ichkilik. Bu nima? Va bilingki, hozirgi aytayotgan ma'lumotlarimiz bugungi darsimiz men uchun emas, menga tegishli emas degan tushunchadan yiroq bo'ling. Chunki berayotgan ma'lumotlarim qimmatli va foydali ekanligiga men ishonchim komil. Agarda siz ota-ona bo'ladigan bo'lsangiz, qiz farzandni yoki o'g'il farzandni o'stirayotgan vaqtida yuqoridagi hozir sanab o'tayotgan xatolarni qiladigan bo'lsangiz, demak, sizning farzandingiz ham kelajakda borib ichkilikka rujo qo'yishi mumkin yoki kompyuter o'yinlariga rujo qo'yishi mumkin. Siz ko'rgansiz, juda ham yaxshi oilada o'sgan insonlar hech narsadan kam ko'sti yo'q. Yigitlar ma'lum bir yoshga yetganidan so'ng ichkilikka rujo qo'yadi. Nima uchun? Ayblash uchun emas, men hech kimni ayblashni xohlamayman, ammo buni sabablari bor o'zgarishi. Biz ana shu sabablarni ko'ra olishimiz kerak va shu sabablar bilan ishlashimiz kerak bo'ladi. Va yana bir holat borki, ayollarda ham ichkilikka bo'lgan kuchli ehtiyojni ko'rishimiz mumkin, qaramlikni ko'rishimiz mumkin. Buni ham o'zgarishi sabablari bor. Aynan bugun shu haqida suhbatlashamiz. Demak, xatolaringizni, kamchiliklaringizni va nimalar qilish kerakligini aydan bugun tushunib olamiz. Ichkilik. Bu qayerdan keladi? Ichkilik. Ichkilikni tushuntirishdan oldin keling biz uni 3 darajaga bo'lamiz. To'g'ri xulosa chiqarishimiz uchun. Past darajada. Past darajadagi ichkilik ichuvchilar bular 1 oyda 2 marta, 3 marta yoki uzog'i 4 yoki 5 marta ichishlari mumkin. Bu past darajadagi ichkilik ichish holatlari. Va bu holat maksimal darajada past darajadagi aytishimiz mumkin 1 oyda 4-5 marotaba bo'lishi mumkin maksimal darajada. Va ular ichkilik ichganidan so'ng esa hech kimga zarar tegmaydi, ya'ni o'zining faoliyati, o'zining ishi bilan o'zlari shug'ullanishadi. Ular shunchaki kimgadir sherik bo'lish uchun, ham suhbat bo'lish uchun ichishadi. Keyingisi o'rta darajadagi ichuvchi odamlar. Bular kim? Bular xuddi shunday past darajadagidan ko'proq. 8 martagacha ular ichkilik ichishi mumkin. Haftada 2 marta ichkilik ichadi, hech kimga zarar tegmasligi mumkin. 3-chi yuqori darajadagi ichkilik ichuvchilar haqida biz suhbatlashamiz. Yuqori darajada. Yuqori daraja degani haftada 2 marta ichishi mumkin, haftada 1 marta ichishi mumkin. Bu kim ichadi va atrofdagilarga zarar keltiradi. Bo'ladi-yu janjallar qilishi mumkin. Kim bilandir kelishmasligi mumkin, kimgadir o'sha alamni ko'rsatishi mumkin. Demak, biz hozir mana bu yuqori va o'rta haqida suhbatlashamiz. Past darajadagisin indamaymiz. Chunki past darajadagi nima oqlamoqchi emasman. Albatta Mo'g'ullarda, ya'ni Mo'g'ul hukmdori Chingizxonda shunaqa bir taktikasi bo'lgan, ya'ni qonun qoidasi bo'lgan, o'zini qoidalari bo'lgan. Ya'ni qanaqa qoidalari bo'lgan? Uni sarkardalari, ya'ni sarkardalari, jangchilari adashmasam bir haftada bir marta ichishga yoki bir oyda bir marta ichishga ruxsat berilgan. Aytgan, qanchalik ko'p ichkilik ichadigan bo'lsa erkak, erkakda shuncha zang bosadi. U jangga yaroqsiz, kuchsiz va qaysidir ma'noda tez toliqadigan toliqishni ilgari surgan, shu fikrni ilgari surgan, shunaqa holat bo'ladi deb aytgan. Lekin aytganki, yana bitta holat bor. Agar ichmasa degan, undan-da yaxshi bo'ladi. Ya'ni uni zehni, uni aqli, uni jismoniy holati juda ham yaxshi turadigan fikrni aytgan. Yana bir holat bor. Eng xavfli erkak o'zini to'yganini bilmay ichadigan erkak. Eng xavfli erkak, chunki u to'yganini bilmaydi, qancha bo'lsa ichaveradi va bu eng yomoni atrofdagilar va o'ziga zarar keltiradi. Demak, bu ichkiliklar qayerdan kelib chiqadi? Birinchi, buni ikkita sabab bor. Ikkita sabab, birinchisi nasldan o'tadi.
Nasldan o'tish qanaqa? Otasi mukkasidan ketgan ichuvchi bo'lgan bo'lishi mumkin yoki onasi mukkasidan ketgan ichuvchi bo'lishi mumkin. Farzandida ham ichishga moyillik bo'ladi. Buni biling. Bu degani e'tiroz bo'ladi hozir shu yerda. Firdavs. Hamma ichuvchilarda bolasi ichuvchi bo'ladi. Yo'q. Hammasini ichuvchi bo'lmaydi bolasi. To'g'ri ta'lim, to'g'ri tarbiya, to'g'ri yo'nalish tanlangan oilalarda farzandlari albatta otasi ichgandek ichmaydi. Onasi alkash bo'layotgan bo'lsa, u alkash bo'lmaydi. Ota-onasidan butunlay boshqacha farzand bo'ladi. Mana oddiy misol. Bu birinchi nazar, ya'ni nasldan o'tadi. Nasldan qachon o'tadi? Qachonki bolaga e'tibor berilmasa, qo'llab-quvvatlash vaqtda berilmasa, to'g'ri ta'lim va tarbiya berilmasa agar, unda shu holat bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, kuchli ruhiy zarbalar sababli bo'ladi. Kuchli ruhiy zarbalarga nimalar kiradi? Bolaligidan azob chekkan, qiynalgan, qiyinchilikda o'tgan, u har doim kamsitilgan, qo'lidan hech narsa kelmasligi har doim uni yuziga solingan, har doim yerga urilgan, shaxsiyati yerga urilgan bolalar. Mana oddiy misol ularda kelajakda ichishga bo'lgan ehtiyoji yuqori bo'ladi. Ya'ni buni sabablarini o'rganib chiqamiz yana biz. Yana bir holat borki bunda oilada o'g'il bola juda ham erkin qo'yiladi. Ya'ni ota-ona tomonidan ko'p qarsaklar chalinadi, qo'llab-quvvatlash bo'ladi, og'zidan chiqqan narsasi olib beriladi, barcha ehtiyojlari juda ham tez qondiriladi. Bola ma'lum bir yoshga yetganidan so'ng, 20 yosh, 25 yosh ota-onasi endi yo'q, ota-onasi qilgan munosabatni atrofdan ola olmaydi-da bolada kuchli ruhiy ruhiyatda o'zgarish bo'ladi. Aynan ana shu sabab orqali bolada ichkilikka bo'lgan rujuv qo'yish holatlari ham kuzatilgan. Mana oddiy misol. Demak, xulosa qilishimiz kerak. To'laqonli nasldan o'tadi, to'laqonli emas, nasldan o'tadi ma'lum bir holatlar. Masalan, bu nima degani? Nasl deb buni tasavvur qilaman. Tasavvur qiling, yerda tagida ko'plab urug'lar bor. Urug' qachon unib chiqadi? Qachonki urug'ga yetarlicha suv, yetarlicha ozuqa berilgan vaqtda urug' unib chiqadi. Bizning genimizda, shuning uchun ham bu haqida keyingi videolarimizda ma'lumot berib o'taman. Ya'ni inson genetikasida ham xuddi shunaqa narsalar bor, axborotlar bor. Genetikasida xuddi shunaqa urug'lar bor. Urug'larga ma'lum bir muhitlar ta'sir, ma'lum bir muhit ta'sir qilganidan so'ng unib chiqishi mumkin. Ichkilik ham xuddi shunaqa. Bolani, qizni ota-onasi ichardi, juda ham ko'p ichardi, ichkilikka berilgan. Buni ham moyilligi bor. Ma'lum bir sabablar bo'ldi-da va u ichkilikka rujuv qo'ydi. Mana oddiy misol. Shuning uchun nasldan naslga o'tishi, ya'ni moyillik sabab bo'lar ekan, moyilligi bor. Qanaqadir sabablar bo'lsa, keyin bu o'tishi mumkin. Xo'p, endi qarang, buni oqibati nima? Ichkilikni ichadigan erkaklar bilish kerak, ularni oqibati nima kutibdi. Atrofdagilar bilan munosabatlari yomon bo'ladi. Oilasini shaniga, oilasiga nisbatan turli xil muammoli vaziyatlar bo'lishi bu tabiiy. Undan tashqari ko'p toliqish bo'ladi. Ichkilik ko'p ichadigan insonni tanasi tez charchaydi. Tez charchoq holatlari bo'ladi. Va u asabiy bo'lib qoladi, jahldor bo'lib qoladi. Ichgan erkaklarni ko'rishingiz mumkin. Har bir elementar narsaga jahl qiladi. Siz aytishingiz mumkin, Firdavs, misol uchun ko'p ichadi. Mani turmush o'rtog'im yuqori darajada turadi. Eng yuqori darajada turadi, ko'p ichadi. Ammo jahldor emas. Nima uchun? Chunki u qo'rqadi nimadandir, kimdandir qo'rqadi. Jahlni ko'rsatishdan, ehtimol ayoldan qo'rqishi mumkin. Ehtimol ota-onasidan qo'rqishi mumkin. Ehtimol qo'ni-qo'shnilardan qo'rqishi mumkin, obro'im tushmasin deb. Mana oddiy misol. Keyingi holat oqibati ularda harakatlari g'alati harakatlar bo'ladi. Normadan tashqari, mana siz ko'rishingiz mumkin, g'alati harakatga nimani misol keltirishimiz mumkin. Ichgan odamlar devorlarda suyanib, ariqlarda yotishi yoki og'zidan chiqqan gaplar bilan kimdir haqorat qilishi yoki kimlarni yechishi, duch kelgan joyga hojatini chiqarishi, aynan ana shu holat g'alati xatti-harakatlar deyiladi. Va ularda depressiya bo'ladi, depressiyaga olib boradi ichkilik. Va doimiy ravishda ichkilikka qaramlik shu yerdan kelib chiqadi. Eng katta zarari impotensiya kelib chiqadi. Ko'p ichadigan erkakda jinsiy hayotida ayollarga nisbatan, qizlarga nisbatan ehtiyoj, ya'ni o'sha qo'shilganda ma'lum bir hayz, o'sha orgazm his qilish darajasi tushib ketadi va erkakda o'ziga bo'lgan ishonch ham tushadi. Bu oqibatlari. Endi qarang, sabablari bor. Nima sababdan ichkilikka beriladi? Nima sababdan ichkilik ichishadi? Birinchisi qo'rquvlar bo'ladi.
Korku nima? Masalan bo'lishi mumkin, kelajakni, kelajakdan qo'rqish bo'lishi mumkin. Mana 3 ta farzandim bor, mana 2 ta farzandim bor. Men ularga hali uy qilishim kerak, hali joy qilishim kerak. Men ularni to'yini qilishim kerak, uylantirishim kerak. Bu qo'rquv. Mana. Ichkilikka sabab bo'lgan narsa bu qo'rquv. Qo'rqadi. Keyingisi bo'lishi mumkin, jismoniy zo'ravonlik. Erkak jismoniy zo'ravonlikka yo'liqqan bo'lsa, bolaligida o'zini kuchli his qilish uchun ham ichkilik ichishi mumkin. Bunga yana bitta misol keltirish mumkin. Bir ayol bir shunaqa holat bo'ldi. Ayol aytadiki, Firdavs aka, men har doim ichaman. Men ichaman har doim qanaqa tadbirlarga borgan vaqtimda. Ichgan vaqtimda nima o'zgaradi degan vaqtimda shunda u tushunda nima uchun ichishini. Va u aytdiki, men ichgan vaqtimda dedi, meni kayfiyatim chog' bo'ladi. Men xursand bo'laman. Insonlar bilan muloqotga kirishib ketishim juda oson bo'ladi degan fikrni aytgan. Ko'rdingiz-a? Mana oddiy misol. Demak, inson o'zini aslini tetik holatda ko'rsata olmadi-da, u ichgan vaqtida xushchaqchaq bo'lishi mumkin. Insonlar bilan muloqotga kirishi mumkin va unga aytadilar: "Falonchi, sen kecha ichgan vaqtingda shunaqa zo'r o'zingni tutding, men hayron qoldim, men o'ylamagandim sandan shunaqa gaplar chiqishini." Mana oddiy misol. Keyingisi aybdorlik hissi va sabab bo'lar ekan. Keyingi sabab bu aybdorlik hissi. Erkak yoki ayol qanaqadir o'tmishda bo'lgan voqealarda o'zini ayblashi mumkin. Nimadandir norozi bo'lishi mumkin. Va o'zini jazolash orqali, ana shu aybdan qutulish orqali ichkilikka beriladi. Keyingisi zerikish. Nimadan zerikdi? Hayotidan zerikdi. Qanaqadir ma'no kiritish uchun hayotiga. Ana shu zerikishdan qochish uchun ham ichkilik ichadi. İçkilik içti, sebeplerden yana bir tanarsan kritikimiz mümkün ki, içkilik aslında kasallikni kilitirip çıkarmaydı. İçkilik aslında hakiki kasallikni davosi hisoblanadi. Bu nima degan? Aytishadi, içkilik içmeyen kasal bo'lasan dedi. Yok, u shu bilan içkilikni davolayotgan bo'ladi. İçkilikni qanday qilib davolaydi? İçkilik içish orqali qalbidagi kasallikni davolamoqchi bo'ladi. Aslında bu davolash emas, bu vaziyatdan qochish bo'ladi. Masalan, men tasavvur qiling. Men tetik yurgan vaqtimda, men xayolim o'zimda bo'lgan vaqtida men uyimdagi muammolarimni ko'raman. Undan jahlim chiqadi. O'zimni kamchiliklarimni ko'raman. Undan jahlim chiqadi. O'sha bo'lishi mumkin, ayolimdan jahlim chiqadi va ana shu og'riqlardan, ana shu qalbimdagi og'riqlardan qochish uchun men ichkilik ichaman. Ichkilik ichgan vaqtimda men ma'lum bir vaqtda bu vaziyatlarni, bu muammolarni unutaman. O'zimda bo'lmayman. Shuning uchun ichkilik ichaman. Keyingisi shikoyat. Shikoyat sabab bo'lar ekan. Ichishda keyingi sabab shikoyat. Shikoyat nimadan? O'zidan shikoyat qiladi ichkilik orqali. Hayotidan shikoyat qiladi. Nima uchun meni hayotim bunaqa? Nima uchun meni sinfdoshlarim, meni do'stlarim muvaffaqiyatga erishgan? Ular o'zi istagan hamma narsaga erishdi. Men bor yo'g'i bitta velikni 10 yildan buyon ola olmayapman. Meni farzandlarim katta bo'ldi. Nima uchun men ularga sharoit qilib bera olmayapman? Ko'rdingiz-a? Yoki shikoyat davlatdan shikoyat. Bu davlat unaqa, bu jamiyat bunaqa degan fikrlarni aytish mumkin. Shikoyatga xullas qalom xayolingizda qanaqa fikrlar bo'layotgan bo'lsa, ichkilik ichgan insonni ko'rishingiz mumkin, u nimalardan shikoyat qiladi? Ayolidan shikoyat qilish mumkin, qarindosh urug'lardan shikoyat qilish mumkin. Ana shu vaziyatdan qochish uchun ham u ichkilik ichadi. Keyingisi xush ko'rmaslik, jirkanish. Shunaqa holat bo'ldi. Firdavs aka, men ishga borayotgan bo'lsam, har doim akam bilan ishlayman. Har doim akam ishga borgan vaqtda ichib boradi. Shuning uchun men sizni oldingizga olib keldim ichkilik ichayotganligi uchun. Keldi suhbat davomida shu narsa aniq bo'ldiki, unda shikoyati bor, xush ko'rmaslik bor va jirkanish bor. U qilayotgan ish o'ziga yoqmaydi, bu birinchisi. Shikoyat qiladi, ukasi boshqaruvchi shundan shikoyat qiladi. Xush ko'rmasligi aynan ukasi boshqaruvchi bo'lishi, o'zi ishchi bo'lishini bu xush ko'rmayapti, o'zi qabul qila olmayapti va shuning uchun ishga har doim ichib boradi bu holat. Bu erkak. Keyingisi yolg'izlik. Inson qaraydi atrofiga. Atrofda hech kim yo'q, ayoli ketib qolgan, farzandlari o'sha ulg'aygan. Qaramaydi bunga, ishi yo'q hech kim bilan yoki bo'lishi mumkin yolg'izlik. Hamma qarindosh urug'lari bor, ammo o'zini yolg'iz his qiladi. Erkakda uyda o'rni yo'q, ayol bo'lsa uyda o'rni yo'q o'zini. Eri e'tibor bermaydi yoki ayol eriga e'tibor bermaydi. Yolg'iz o'zini his qilganligi uchun ham ichadi.
Keyingisi rashk, o'ta juda ham rashqchi erkak. Juda ham. Gumonda har doim shubhada bo'ladi. Va aynan shu rashqdan qochish uchun ham ichkilikka beriladi. Alam, g'azab, jirkanish va nafrat hissi. Mana oddiy misol. O'tmishga bo'lgan alami bor. Ota-onasiga nisbatan alami bor, chunki ota-ona yaxshi tarbiya qilmadi. Ishiga nisbatan alami bor, rahbariga nisbatan alami bor, bolaligida qaysidir qo'shnisiga nisbatan alami bor va aynan ana shu alam sababli ham ichkilikka beriladi. Qaysidir qarindoshi bo'lishi mumkin, bunga qanaqadir yomonlik qildi yoki muvaffaqiyat qozondi qaysidir tanishi, unga nisbatan alami bor va bu ichkilikka olib boradi. G'azab, g'azab ham xuddi shunaqa alamni ichidan keladi. O'zidan va atrofdan qoniqmaslik. O'zidan qoniqmaydi. Men 40 ga kirdim, men 50 ga kirdim, men 30 ga kirdim, men hali nimaga erishdim? Hech narsaga erishmadim. Mani har doim hayotimda salbiy narsalari bor. Qoniqmaslik hissi. Qoniqmaslik hissiga yana bir misol keltiraman. O'g'il o'stiradigan ota-onalar diqqatiga. Siz erkak qachon o'zidan qoniqmaydi? Bolalikida qoniqilmagan, qoniqish hosil qilmagan ota-onasi undan qoniqmalgan bolalar ma'lum bir yosh o'tganidan so'ng ham o'zidan qoniqmaydi. O'zidan qoniqmaganidan so'ng esa o'sha bu qoniqmaslik o'zining ustida ishlamasa agar davom etaveradi. U 40 yoshga kirsa ham har doim u nimadandir qoniqmaydi. Chunki ota-ona undan qoniqmagan. Ko'rdingizmi? Va ota-ona rolini o'zida mujassam etgan bo'ladi. Nasldan naslga deb o'tdi-ku, bunga bir misol bo'yam. Ilojsizlik hissi, ya'ni qaraydi, umuman umid yo'q, umuman iloji yo'q, hech narsani o'zgartirib bo'lmaydi, hech narsani qilib bo'lmaydi, endi foydasi yo'q va ilojsizlik hissini his qilganidan so'ng qarabsizki, bu ichkilikka beriladi. Bu ham bitta sabab. Va eng katta muammolardan bittasi o'ziga ishonmaslik. O'ziga ishonmagan bolalarni ota-onalari ularga ishonmagan bo'ladi. O'qituvchisi unga ishonmagan bo'ladi. Aynan o'ziga bo'lgan ishonch past insonlarda ichkilikka beriladi. Xo'p, shunaqa holatlar bo'ladi. Endi nima qilishimiz kerak? Nima qilsa yechim bo'ladi? Qanaqa yo'l tutish kerak? Buni davosi bormi? Albatta davosi bor. Biling, har qanday dori-darmonlar ichkilikdan erkaklarni, ayollarni davolamaydi. Har qanday davolar bu ichkilikni bosadi. Agarda daraxt, tasavvur qiling, daraxt. Daraxtning ildizlari bu sabablari, ildizlari bilan ishlamasa, ya'ni ildiz davolanmasa agar, daraxt har qancha chopsin, bu kasal ildizdan yana daraxt unib chiqadi, kasal daraxt unib chiqadi. Shuning uchun ichkilikka berilgan insonni sabablari bilan ishlash kerak. Uni dori-darmon qilib, ukol olib turib, boshqa narsa million-million pul sarflang, milliard-milliard pul sarflang, 10 tadan bitta bo'lishi mumkin. 10 tadan bitta. Uni ham, 10 tadan bittani ham davolamadi ichkilik. Shunchaki dori-darmon davolamadi, shunchaki uchun yetdi. Dori-darmon olib turib azob chekishini, u shifokor qo'rqitdi uni. Agar siz yana ichida davom etaversangiz, sizni ichki organlaringiz ishdan chiqadi, jigaringiz ishdan chiqadi degan bir qo'rquvlarni berganidan keyin u o'zgardi. Mana oddiy misol. Mana. Xo'p. Yana bitta holat. Demak, ichkilik ichadigan inson sabablari bilan ishlash kerak. Sabablari bilan. Agarda u sabablari nima uchun ichkilik ichayotganligini sababini bilmas ekansiz, foydasi yo'q. Keyin yana bitta holat bo'ladi. Oilada erkak ko'p ichadigan bo'lsa, ayol undan norozi bo'lsa agar, har doim erkak nima qiladi? Ayoliga va'da beradi. Kechir meni, men bugundan boshlab ichmayman dedi, yana bir haftadan keyin ichadi. Yana bir oydan keyin ichadi, ikki oydan keyin ichadi. Bu yolg'on. Bir haftadan keyin yoki bir oydan keyin baribir u ichadi. İçmeyman degan ichkilikka berilgan erkakka umuman ishonmang. U baribir ichadi. Ichkilik umuman ichmaydigan, haqiqatdan ham tashlagan insonni siz qayerdan bilasiz? U toat ibodatga kiradi. Bu birinchisi. Unda ichishga nisbatan juda kuchli qarama-qarshilik bo'ladi. Ichkilikka nisbatan nafrat bo'lishi mumkin, xohlamaslik bo'lishi mumkin. Juda kuchli irodani o'zida shakllantirish kerak bo'ladi. Mana oddiy misol. Xo'p, yana nima qoldi bu yerda? Demak, o'rta, past, yuqori. Ichkilik. Demak, ichkilik ichishning sabablarini tushundik. Endi nima qilishimiz kerak? Birinchi o'rinda yozib chiqish kerak. Vazifa bo'ladi sizga. Ichkilik ichadigan inson yozish kerak bo'ladi. Bu birinchisi.
yozishi kerak, u nima uchun ichkilik ichadi, sababi nimada? Bu birinchisi. Ikkinchisi, ichkilik ichmasa nima bo'ladi? Yana bitta holat bor, ichkilik ichsa uni oqibati nima bo'ladi? Mana bilish kerak. İçkilikni tashlash uchun esa insonda juda kuchli ehtiyoj kerak. Ya'ni u psixolog huzuriga borganda ham u bitta seansda hech qaysi psixolog bitta seansda ichkilikdan erkakni chiqara olmaydi. Psixolog ham boshqasi ham chiqara olmaydi. Nima uchun? Birinchidan, undan talab qilinadi. O'zgarishga nisbatan juda kuchli xohish bo'lish kerak, bu birinchisi. O'zgarishga nisbatan juda ham kuchli xohish bo'lish kerak. Ya'ni u azob chekishga, u mashaqqat chekishga u inson tayyor bo'lish kerak. Mana sizga oddiy misol. İkincisi, yana qanaqa? Tak ha. İçkilik içadigan erkaklar, ayollarda tavsiya beramiz. Hiç qachon uni içkilik içib bo'lganidan keyin ertasi kuni boshini qotirmang, chunki u bugun ham borib ichishga yana bitta sabab bo'ladi. Yana bitta bahona bo'ladi. Yana bitta holat borki, yana yechim har doim bu odam o'zini ustida ishlash kerak. Ya'ni yangi odatlarni o'zida shakllantirish kerak. Yangi odatlar nima? Masalan, kitob o'qish. Kam-kamdan, oz-ozdan. Yoki yugurish, yoki ibodatda bo'lish, toat ibodatda bo'lish, yoki qanaqadir jismoniy mehnat qilish, qayergadir ishga kirish. Mana oddiy misol. Va 3-chi tavsiyamiz ichkilikni birdan tashlamasin. Yuqori bo'layotgan bo'lsa. Birdan tashlash uchun juda kuchli iroda kerak. Men bilaman, birdan tashlagan erkaklarni, ularda haqiqatan ham juda ham kuchli iroda bor. Agarda sizda ham juda ham kuchli iroda bo'ladigan bo'lsa, unda birdan tashlang. Va agar yuqorida bo'layotgan bo'lsa, birdan tashlash emas, misol uchun oz-ozdan kamaytirib borishingiz kerak bo'ladi. Mana oddiy misol. Va iloji boricha yozish kerak ichkilikni oqibatlari nimalarga olib keladi. Shundagina yechim bo'lishi mumkin va hozir ko'rib turgan ota-onalar, yoshlar, siz bilingki, hatto uylanmagan bo'lsangiz, siz uylanib turib ichkilikka berilishingiz mumkin. Ertani o'zida ichkilikka kirib ketishingiz mumkin. Sabab nimada? O'zingizga bo'lgan ishonchingiz past bo'lsa, farzandingizga har doim ishonchsizlik bersangiz, unda siz moyillik uyg'otasiz kelajakda ishon. Haddan ortiq maqtovlar, qarsaklar ham uni kelajakka aynan shu ichkilikka berilishiga sababchi bo'ladi. Keyingisi e'tibor bering ko'proq, kamroq shikoyat qiling, ko'proq e'tibor bering. Agarda hozir bu videoni ko'rib turgan, video darsini ko'rib turgan siz o'smir bo'ladigan bo'lsangiz, misol uchun hali uylanmagan bo'lsangiz, ichkilikka endi ichkilik ichishni boshlayotgan bo'lsangiz, hoziroq to'xtatishingizni tavsiya qilamiz. O'zingizda yangi odatlarni shakllantirishingiz kerak bo'ladi. Hatto ayollarga ham buni tavsiya qilamiz. Mana sizga oddiy misol. Demak, ichkilikni aslida bu kimdir kasallik deb qarashi mumkin. İçkilik içadigan inson uchun bu bir dori. Bu bir davo. Buni biling. Uni o'rnida uni tanqid qilishdan oldin uni o'rniga o'zingizni qo'yib ko'ring. Uni tushunishga harakat qiling. Uni dardini, uni azoblarini, uni qiyinchiligini ko'rishga harakat qiling. Uni bolaligini ko'rishga harakat qiling. Bolaligi qanaqa o'tgan turmush o'rtog'ingizni. Bolaligi qanaqa o'tgan akangizni, ukangizni. Uni tushunishga harakat qiling. Mana oddiy misol. Va u agar o'zida xohish bo'lmasa, o'zi o'zgarishni istamasa, uni hech kim o'zgartira olmaydi. Bergan ma'lumotlarim shulardan iborat. Adashmasam, hech narsa qolmadi. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, sizdan yana bir ikkita iltimosim bor. Har doimgidek, birinchi iltimosim videoda reaksiya qoldiring va nima xulosa olgan bo'lsangiz, shu xulosalaringizni yozib qoldiring. Shaxsan o'zim tekshiraman, o'zim ko'raman va o'zim javob yozishga harakat qilaman. Ikkinchi xulosamiz, ikkinchi iltimosimiz esa bu videoni ko'rishi kerak bo'lgan kamida 3 ta tanishingizga yuboring. 3 ta tanishingizga yuboring. Video ma'qul bo'lgan bo'lsa xursandman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling va keyingi darslarimizda ko'rishguncha. Allohga shukr.